Ushbu diskleymerni hech kim o'qimaydi, hatto tushunmaydi ham. Lekin biz talabga rioya qilgan holda, ushbu video faqat ko'ngilochar maqsadlarga mo'ljallanib, biron kimni xafa qilish maqsadimiz yo'q. Ushbu videodagi barcha voqealar o'ylab topilgan. Real voqealarga o'xshashlik tasodifiydir. Muallif tomonidan bildirilgan barcha fikrlar inson qadr-qimmatini kamsitishga qaratilmagan. Ha aytgancha, oilaviy ko'rish tavsiya etilmaydi. Katta kazzab zulfidan. Otangday ulug' deydi. Otada o'rsang ham bo'ladi. Nima deyapsan sen? Tushunmadim, nima deyapsan sen? San o'ynama. Jo'rkajon. Jo'rka. Yana nimalarni boshlading ekan? Sog'liging yaxshimi? O'tir qani, mana bu Sho'xa shov-shuv. O'tir, o'tir, o'tir. Ha, nima boshlading yana? Tog'jon cho'qayim, cho'qayim. O'tir. Jo'rkajon anor sharbati qilyapti. Odamlarga yaxshilik qilyapti. Yo'l kuraga движуха ishlaymiz. Nasib bo'lsa shaharga ketamiz. 2 kun sabr qilib tur, xo'pmi? Jo'rkajon oling. Ey, originaldan qo'yib ber, originaldan. Yo, to'yroq. Qanday, dama qarqala bo'lyaptimi? Bo'lyapti, bo'lyapti. Anor sharbatimi o'zi bu? Mana anor sharbatini ichasiz. Originalidan. 2 sahvat 6 pogon qo'yasiz. Qanday, zo'rmi? Zo'r, zo'r. Давай, Молодец. Jo'rkajon, 1-2 kunda xabar olib tur, hammasi zo'r bo'ladi. Uyga ham 1-2 bakalashga tashlab o'taylar. Aytib beraman. Bo'ldi, tamom. Mayli. Sog' bo'linglar. Mang, mang, mang. Sog' bo'ling, sog' Mayli, salomat. charchamanglar, omad ishlar. Ko'ryapsanmi, jo'rkalarim qaytolmaydi meni ko'rgan. Ha, конечно, gapira olmaydi. Gapirishga ham bermadingiz. Sal qol dadam deyayding. Sen meni. E, tog'ajon? Tog'jon. Tog'ajon? Nima berib hozir vokzal qilib? Tog'ajonim, sen jamoat. Harga sotganmi bu? Nima edi? Yo'q, tog'ajonim, anor sharbati odamlarga bepul tarqatyapmiz. Manglar, ichib ketinglar, yurakni yaxta qilinglar deyapmiz. Ey, uyga kir, uyda hangomasini qilaylik. Oho! To'y bo'ladimi, tog'jon nasib? Sen o'tirman edi, anor. Andorshunos mashina. Ha, meni chaqir, men bilan maslahat qilmoqchi. To'ylar muborak. Qani, to'ylar muborak bo'lsin. Бля. Тварь, rostdan margansovka solganmi? Секретный ингредиент. Фу.